Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Bugun qo'limda qaychiga e'tibor bermaysizlar. Bugun biz o'simliklarga soyaning ta'siri haqida gaplashamiz. Buni aniq ko'rish uchun ba'zi bir o'simliklar juda ham katta indikator vazifasini o'taydi. Mana bu o'simliklardan bittasi mana zirk. Bu zirkning nomi Tunberg barbarisi deb ataladi. Tunberg barbarisi, boshqacha qilib aytganda Tunberg zirki deb ataymiz biz. Mana shu o'simlik, mana ko'rib turibsizlar, hozir biz yurak formasini beryapmiz, sekin astalik bilan. Bu keyin juda chiroyli forma o'ziga kelib qoladi. Bu ancha murakkabroq, chunki birinchidan tikoni bor buni ko'proq. Keyin bu o'simlikni salqinda o'sganida juda qiziq holat ko'riladi. Buni haqiqiy rangi mana shunday qirmizi deydimi? Mana shunaqangi rangda bo'ladi. Buni o'z asl rangi. Bu quyoshda turgan vaqtida. Endi salqin vaqtida bo'lsa, mana agar orqa tomoniga e'tibor beradigan bo'lsak, bu mana shimol tomoni, mana bu tomon shimol tomoni bo'lganligi uchun mana buni rangi tubdan farq qiladi. Dastlab unib chiqqanidan agar bu yorug'likda o'sadigan bo'lsa, bu juda ham chiroyli rangda o'sadi. Agar salqinda o'stirilgan o'simlikni birdaniga quyoshga olib chiqiladigan bo'lsa, unda bu o'simlik barglari kuyadi. Chunki xlorofil yuqori quyosh radiatsiyasida kuya boshlaydi. Shuning uchun bu o'simlikni asosan ekish davri faqat bahor, ya'ni bu barglarini to'kkan vaqtida bo'lishi kerak yoki kuz vaqtida. Agar yozda ekishga majbur bo'ladigan bo'lsak, imkoniyat darajasida issiqqa ekilganda sabr bilan quyoshdan himoya qilib turish kerak. Agar issiqda o'sadigan o'simliklar bo'ladigan bo'lsa, ularga salqin ancha yomon ta'sir ko'rsatadi. Birinchisi, gullash tempi pasayishi mumkin, mutlaqo gullamasligi mumkin, meva solmasligi mumkin, gulini to'kishi mumkin. Ayniqsa barglarida suv olish qobiliyati yo'q bo'lib qolishi mumkin. Bu issiqda o'sadigan o'simliklarda. Salqin o'simliklarni quyoshga olib chiqsak, uni hamma biladi, unda barglari kuyib ketadi. Albatta, o'zini tiklay oladiganlari bor, tiklay olmaydiganlari bor. Shuning uchun imkoniyat darajasida o'simlik o'stirgan vaqtda uni salqinga va issiqqa bo'lgan talabini yoki bo'lmasa chidamliligini chuqur o'rganib chiqish kerak. Aks holda bu yaxshi oqibatga olib bormaydi. Mana hozir ko'rsatganimdek, mana bu o'simlik ham Tunberg zirki. Ammo bu e'tibor bilan qarasangiz, hamma yog'i salqin bilan o'ralgan, daraxt ostida o'sayotgan. Buni barglari to'liq yashil rangda. Kerak bo'lsa ochiqroq yashil rangda desak ham bo'ladi. Mana buni hammasiga salqin sabab. Mana shuni o'zi mana real ko'rsatadi. Shohlaganida ham mana agar e'tibor bergan bo'lsanglar, u o'simlikka shakl berish imkoniyati bo'lgan. Bunga shakl berish imkoniyati yo'qligi bu agar buni hozir kesiladigan bo'lsa, bu juda sekin o'sadi. Salqinning ta'sirini mana o'zingizlar real ko'rib tursizlar, bu bagryanik degan o'simlik bu. Bagryanik kanadskiy deydi. O'zbekcha tarjimasi yo'q, bagryanik deyshadi. Mana shu o'simlikni ham barglarini kasal bo'lganligini agar real ko'rib tursizlar, bu hammasi mana salqinda o'sishning oqibati. Endi salqinda imkoniyat darajasida suvni ko'p berilaveradigan bo'lsa, bular o'zini mana bu o'simliklar o'zini sal bo'lsan eplab qola oladi. Lekin o'zini go'zalligini, chiroyini yo'qotadi. Bu xrizantema yoshini katta bo'lishiga, bu kamida 5 yoshlik xrizantema. Lekin yoshini katta bo'lishiga qaramasdan mana e'tibordan qaranglar, gul ushamagan. Birontasi ham gullamagan. Issiqda o'sadigan o'simlik issiqda, salqinda o'sadigan o'simlik salqinga ekilsa, bu yaxshi natija beradi. Mana endi o'tib ketayotganda bu haqida ham gapirib o'tib keta qolaman. Mana bu o'simlik aralya deydi. Bu aralinlar olinadigan o'simlik. Aralya manjurskaya haqiqiy nomi. Bu o'simlikning nima xususiyati bor degan savol bo'ladi. Buni hamma yog'i tikon-ku. Bu keyin ko'payganda juda ham tez ko'payib ketadigan o'simlik-ku degan savol bo'ladi. Bu salqinda o'sa oladi. Lekin bu yerda biz suvni kam bergani uchun, chunki manjurskaya deyilgani manjuriyalar suvli joylar. Ana o'shan hisobiga, suvsli hisobiga bu yaxshi o'smagan. Bu jenshen degan o'simlik bor. O'sha jenshen degan o'simlikni daraxt simoni.
bu kelajakda bundan juda ko'p dorilar olish imkoniyatlari bor. Hozircha bizda bu o'simlik keng tarqalmagan. Bundan tashqari mana yo'limizda turgan ekan yana bitta o'simligimiz. Bu polivoy jasmin deyishadi. Chubushnik degan nomi bor. Endi biz asosan bizning maqsadimiz buni nomi nima ekanligini belgilash emas. Asosiy maqsadimiz mana shu o'simliklarni salqinga va issiqqa chidamliligi. Bu o'simlik chala salqinda ham gullay oladi. Bu juda ham chiroyli oq gullaydi, hidi ham juda shirin bo'ladi. Bu o'simlikdan ham chiroyli devorlar qilish mumkin. Mana bu o'simlik bu hind nastarini deydi. Indiskiy siren, boshqacha qilib aytganda. Mana bu indiskiy sirenni bir g'alati bir xususiyatini o'zim boshimdan o'tkazib ko'rdim. Mana agar e'tibor bilan qarasangiz, mana bu yerda bitta idish bo'sh turibdi. Va yaqinda bundan 1.5 oy oldin buni ichidagi to'nkani olib tashabman. Aslida bu to'nkada ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin ko'karib chiqar ekan. Endi besabrlik hammamizga xos bo'lgan narsa-ku. Lekin bir narsani tushunib yetdimki, ba'zi bir o'simliklarni asosan issiq yurtlardan kelgan o'simliklarni sabr bilan kutish kerak ekan. Sovuq olib ketgandan keyin ko'pchilik olib tashadi bu o'simlikni. Men o'zim ham mana bittasini olib tashadim. Bu yil sovuq olganida bu o'simlik yaxshigina sovuq qoldi. Lekin mana ko'rib tursangiz, yirik tanani sovuq olib ketgan. Lekin shu avgust oyining boshlarida mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, mana ko'kara boshladi. Demak, o'simlikni katta potensialini biz bilishimiz va undan samarali foydalanishimiz kerak ekan. Mana hovlimiz boshida turgan pirokantani sizlar ko'rgansizlar. U pirokanta hozir meva sotib turibdi. Ammo undan yoshi katta bo'lgan mana shu pirokantalarning yoshi 6 yosh. Lekin katta bo'lishiga qaramasdan buni mana e'tibor bilan qaranglar, mevasi yo'q. Bu mevasini yo'qligini asosiy sababi o'rigini tagida turganligi uchun yorug'lik yetishmasligi hisobiga. Bu yoqda terak, bu yoqda o'rik ushlab turibdi. Lekin narigi tomonda o'sib turgan, issiqda o'sib turgan gulladi. Shundan xulosa chiqaramizki, pirokanta o'ziga xos bo'lgan yorug'likni talab qiladi. O'sha yorug'likda gullaydi, meva beradi. Mana bundan tashqari ana sizlarga oldin ko'rsatgan archalar. Ana esinglarda bo'lsa, ko'rsatilgan bittasida archaga shakl berishi, qishiq archadan chiroyli archa hosil qilishi gapirib o'tganlik. Mana o'sha archa hali ham turibdi. Sekin astalik bilan kesib boryapmiz. Xudo xolasa temirini olib tashlaydigan vaqt ham keladi. Mana e'tibor bersangiz, kesgan joyimda ko'payapti. Mana bu endi ozgina vaqtimizni ko'proq oladi. Mana oldida tuya mana bu ham xuddi shunaqangi ahvolda edi. Mana kesib sekin-sekin. Lekin bular salqinga chidamli o'simliklar. Salqinda ham o'sa, to'g'ri, absolyut salqinda hech narsa o'smaydi. Bu qorong'i degan. Lekin mana shunaqangi salqinda ular o'sa oladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar.